bu yıl 2016 yılı Musa Sayrami buğumuzun to'lg'anligiga 180 yil bo'lgan xotir yili biz bu munosabat bilan shunday bir faoliyat o'tkazdik. Buningga o'quvchilar nihoyat aktiv. Bugun sizmi angladingiz, so'zlagan o'quvchilarning yozgan ilmiy maqolalari nihoyat saviyli, yaxshi har tarafdan. Masalan, Musa Sayrami asarlarining Uyg'ur tili tadqiqotidagi o'rni, Musa Sayrami asarlarining tarixshunoslik ilmi uchun uning asarlariniki tarix, material qimmati, yani o turli eserlerdeki şiir, tili, yani edeb, ahlak, örf, adet, qatarlıq meselelerinin hemmesiga değingen muş taraflarını savaqdaşlar nayet yaxshi ilmi maqalalar bilan tadqiqot maqolalarini o'tirib qo'ydi. Nayet yaxshi bo'ldi bugungi faoliyat. Menimcha bunda faoliyatlarni bo'lib oliy maktab o'quvchilar arasida ilib berish, bularninki ügünüş kızgınlığını aşırış, ügünüş ünümünü östürüşte nayet ehemmiyetli ega. Şunun için ben bugün sözleyen qo'lliq sözümün temesini mi? Tarixshunos buğumuz Musa Sayrami'nin ilimperverlik ruhini ügünüp Ali ma'rifda yüksek seviye yarataylı degan temada sözledim. O'quvchilarningki o'zlarining tayyorlagan ilmiy maqolalarida mı bu buğumuzni xotirlashning bizim ügünüşümüzü, ügünüş seviyesini, o'quv seviyesini yükseltilişte nayet ehemmiyetli ikenliğine muayyenleştirdi. Biz bu şuna faaliyetlerini oliy maktab o'quvchilari to'liq kurs, bugün bu doktor ve aspirant o'quvchilarning hammasi qatnashdi. Shunday yosh avlodlar orasida iditlik qaldi ilib berish, bizningki ma'rif seviyemizni yükseltirish ve o'quvchilarningki qaratmalıqqa bor holda o'zining tadqiqotlarini yaxshi tanlash, onun seviyesini ko'tarish, yükseltirish jihatida ahamiyati bor deb qarayman.